qo'rqinchli tun qo'rqyapsanmi hoshimjon qo'rqyapman qo'rqma o'g'lim sening orqangda butun xalq hukumat turibdi shunday kuya nashani oldingmi oldim eng muhimi shoshma o'zingni yo'qotma xo'p hamma ishni men aytgandek qil yaxshi oq yo'l o'g'lim deb salimjon akam meni yo'lga kuzatib qoldi o'zi ham birga bormoqchi ediyu lekin nachora xizmatchilik ekan borolmadi uning zimmasida ham menikidan og'irroq vazifalar turibdi u ham tuni bilan uxlamay yugurib yelib chiqadi yigirma kishi usti berk mashinada yo'lga tushdik shundan so'nggina men hamrohlarimga qayoqqa borayotganligimiz bizni qanday xavf xatarlar kutayotganini bajarishimiz kerak bo'lgan ish g'oyat mas'uliyatli ekanini tushuntirdim u chopotlarni allaqachon qo'lga olish kerak edi g'ijinib qo'ydi pensioner muslim bobo xayriyat baloxirlarning ildiziga bolta uriladigan kunlarni ham ko'rar ekanmiz xursand bo'lib dedi mergan ota hammasi 8 kishi dedingizmi tashvishlanib so'radi surat aka ancha og'ir bo'lar ekan. qo'rqmang deb qo'ydi Durjinacha hasan boksyor u o'z kuchiga ishondi shekilli ikkitasini o'zim tinchitib beraman dedi ukasi husan ham axlatxona yonida mashinadan tushdik boshqa joylarda ehtimol bunday emasdiru ammo bizning shaharda qish tushishi bilan erillab shamol esgani esgan isken. bugun ham qattiq shamol turib ko'kdagi qora bulutlarni goh o'ngga goh chapga haydab tunni yana ham vahimaliroq yana ham qo'rqinchliroq qilib ko'rsatyapti aksiga olib suvi qurib qolgan axorga shu oqshom suv ochib yuborishibdi pensioner muslim bobo bilan mergan ota shaloplab suvga tushib ketishdi zarar yo'q shivirladi mergan ota dushmanlar bilan olishganimizda bundan og'irroq kunlarni ko'rganmiz to'xtanglar mening kalishim oqib ketibdi deb qattiq gapirib yubordi muslim bobo jim shivirladi surat aka kampirimdan baloga qoldim endi muslim bobo kutilmaganda xaxolab kulib yuborsa bo'ladimi hammamiz qo'rqib ketdik bir xillarimiz yerga yotib oldik goh emaklab goh panalab chopib jar tubidagi paxsa qo'rg'onga yetib avval kelishib olganimizdek uni har tomondan qurshab oldik men ichkari kirib hamma ish joyida bo'lsa gugurt chaqib bostirib kirishga signal beradigan bo'ldim bir sakrab devordan oshib o'tdim hovli xuddi guristondek qorong'u jimlik tiq etgan ovoz eshitilmaydi faqat uyning mo'risidan ahyon ahyonda jonsiz uchqunlar otilib chiqib qorong'ulik qorong'ulikqarida yo'q bo'lib ketyapti uyning eshigi ber derazaga parda tutilganga o'xshaydi tirqishda nursiz yorug'lik ko'rinib turibdi uyga qanday kirdim endi eshikni kim ochib beradi salgina ovoz chiqsa hammalari hushyor tortib rejamizni chippakka chiqarishi mumkin shu paytda qo'g'irchoq teatrida artist bo'lib ishlaganim juda qo'l kelib qoldi-ya. boshimga qalpoqchamni kiyib, ko'zdan kiyibqoyib u ishga yaqinlashib xuddi sovuq qotib qolgan mushuk bolaga o'xshatib zo'rlanib, miyovlay boshladim. Qo'llarim bilan taxtani tatalab tirnadima yalmog'iz qilib o'tirgan ekan darrov ishda qoldi eshikni qiya ochib hm, sovuq uyga kirib oldim. kir kira qol tezroq qo'rqyapsanmi ha mayli sov yana kelarsan deb kampir eshikni ichidan berkitdi doshqozonda biqirlab sho'rva qaynayapti o'ziyam naqd yigirmatacha tovuqning boshi uzilganga o'xshaydi nega desangiz qozon shunchalik katta bo'lishiga qaramay go'shtlar bir biriga tiqilib qolibdi xushbo'y hid xonani tutib ketibdi ham qo'zg'ab tamshanib bir ikki bor qult qult etib yutindimu bir birpas kutishsa kutishar deb chala bir tovuqdan qo'limga olib tikka turganimcha puflab pok pokiza tushirdim salimjon akam ko'p tadbirkor odamda borayotgan joying juda xavfli gapingga qaraganda hammasi qurollanganga o'xshaydi ortiq urinishingni nima hojati bor ilojini topsang taomlariga nasha qo'shib ber garang bo'lib qolishadi qo'lga olish osonlashadi deb o'rgatgan edi hatto cho'ntagimdagi chaqaloqning mushtidek keladigan nashani ham o'zi topib berdi baniyat shifo bersin deb uni qozonga tashladimu assalomu alaykum deya sekin yerto'laga tushib bordim ana tomosha tomoshayu mana tomosha hammalari avvalgidek shira ko'zlari biyo biyo maykachan bo'lib olishibdi taglarida atlas ko'rpachalar shishalar ochilgan maylar qadahlarda gul gul yashnab turibdi deoqomatli pahlavon o'rtada yelkalarini uchirib baquvvat bilaklardagi mushuklarni o'ynatib goh o'ngga goh chapga shox tashlab o'yinga tushyapti qolganlari qarsak chalib ashula aytishyapti besh kun ekan bu dunyo ko'laringni ko'rib qol yoshligingda xo'p o'ynab davra davron surib qol xo'ppa semiz amaki qarsakni negadir erinibroq chaapti ashulaga ham qo'shilmayapti faqat ahyon ahyonda xuddi omonatini topshirayotgan bemorga o'xshab iyak qoqib qo'yapti. xolos o'g'ri mutal bo'lsa go'yo birov unga qarsakni qattiqroq chalib ashulani ham baqiribroq aytsang mukofot olasan deb shipshitib qo'ygandek sheriklardan o'zib ketyapti peshonasi yiltiroq amakining jazavasi tutib qolibdi hamma narsani unutib qora terga botib og'zini qapa qappa ochib qarsakni ham boshqalardan ko'ra ko'proq uryapti orif chayqovchi ashulaboshi ekan ko'zlarini chirt yumib bo'ynini cho'zib, huzur qilayotgandek boshini chayqab ashlan tobora avjiga chiqaryapti davron keldi sur begim qaddingni ham ur begim omad keldi ot chopgin savlatizo zo'r begim yashavor bodroq besuyak bo'lib ketibsan-ku. qiyib tashlading uka deb ora <laughs> chora <laughs> qiyqirishib ham turishibdi sallabodroq amaki charchab bosh aylandi shekilli chayqalib ketdiyu o'yinni to'xtatib baxtiqarov direktorining qo'lidan torta boshladi turing ustoz ha ha qani qani qo'ymaysan bodroq deb har tomondan qiyqirishib qolishdi yo'q odil abbosov uncha tarang qilib o'tirmadi labini cho'chaytirib ko'zlarini qisib o'rnidan turdi da ikki qo'lini laylakning qanotiday keng yozib qora sochimga chalinglar bo'lmasa deb iltimos qildi qora sochim o'sib qoshimga tushdi na savdolar meni boshimga tushdiye deb oriq chayqovchi ashulani boshlab yubordi Ta'ba qildim e nahotki bu o'sha butun shaharga jinoyat urug'ini sepib mevasidan sheriklarni ham bahramand etib yurgan baxtixaro direktor bo'lsa axir u tuppa tuzuk o'yinchi ekan-ku. qo'lan chiroyli o'ynatishini qarang oyoqlarining ashula ohangiga mos tushayotganini aytmaysizmi nima balo yoshligida estrada teatrining o'yinchisi bo'lganmi deyman qoyil ofarin ustoz bekorga sizni sarkorim demaganman axir deb olqishlay boshlashdi sheriklari o'yin to'xtadi charchab qolishganga o'xshaydi chuqur chuqur nafas ola boshlashdi mo'tal xitob qildi baxtqaro direktor labbay ustoz qadahlarni to'ldir ukam bugun mening eng baxtli kunim dushmanimning oyog'iga yana bir bolta <laughs> <laughs> urdim biri stakanda boshqasi kosada biri oqdan boshqasi qizildan otib olishgach ko'zlarini suzishib chala cho'lpa so'zlar aytishib har xil narsalar to'g'risida gaplasha boshlashdi o'tgan safargidek bu gal ham sarkor tobelardan pul yig'ib o'g'ri mutal bilan salabodroqqa oz oz berib qolganini portfelga joyladi chayqovchini tayyorgina mollarni haligacha bozorga chiqarib sota olmaganligi uchun koyidi beshik yasaydigan do'konchi oldidagi avtoinspeksiya xodimlarini chaqirish uchun 300 metr narida avariya uyushtirish kerak edi deb maslahat berdi bu fikringiz juda ma'qul ustoz qo'lini ko'ksiga qo'yib qulluq qildi chayqovchi mashinani o'zim topib beraman va'da berib yubordi o'g'ri mu'tal peshonasi yiltiroq amaki bilan xo'ppa amaki bizga yana ham ko'proq hashak bering bozor juda avjida deb iltimos qilishdi ovqat pishdi e'lon qilib qoldi shu payt yalmog'iz kampir chayqovchi bilan mutal yuqoriga chiqib bilqillab turgan tovuqlarni katta tog'oraga bosib tushishdi birozdan so'ng tovuq suyaklarining qirsillab sinishi lablarining chalpillashi pasti baland pishillash ovozlari ora chera kekirishlar ham quloqqa chalina boshladi mutalbng ustozq to'ldirib qo'y bugun men baxtliman sizning baxtingiz bizning baxtimiz chaynalib gapga qo'shildi chayqovchi siz bo'lmasangiz biz allaqachon qo'lga tushgan bo'lardik deb minnatdorchilik bildirdi peshonasi iltiroq amaki men borman hech qaysising qo'rqma kimdir otib tashlamoqchi bo'lgandek ko'rsatgich barmog'ini o'qtalib gapira boshladi baxtiqaro direktor chunki men ayyorman tulkiman hammasiga chap u mendan qo'rqadi yuragini olib qo'ydim xudo xohlasa yaqinda hammasi ishdan ketadi hali ko'p davr darvon suramiz to'g'rimi mutal haq gapni aytdingiz ustoz mening tushimga har kuni boshlig'i kiryapti yo'tinib qo'ydi chayqovchi men ham shunaqa tushlar ko'ryapman asta boshini ko'tardi xo'ppa semiz amaki hozir ham tush ko'rayotganga o'xshayman boshim aylanib ketyapti peshona siltiroq amaki aylanish dediyu gapini yo'qotib qo'ydi shekilli biroz jim qoldi hammamiz aylanyapmiz tovoqlar shishalar shishalar aylanyapti yertola aylanyapti nasha asta sekin o'z kuchini ko'rsata boshladimi bir birlariga qarab iljayib, tillari kalimaga -e kelmay qoldi hehe he kuldi bittasi Ha ha ha, boshqasi. deya davom uchinchisi. qo'ldan boy hahahaboshqasihelik uchun ularni qurolsizlantira boshladim baxtiqaro direktor bilan to'pponcha chaqovchi bilan deqomatli pahlavonda xanjar bor ekan Qolganlarida yo hech narsa yo'q yo Nasha, tovuqdan nashaning hidi kelyapti baqirib o'rnidan turib ketdi deqomatli pahlavon nasha ha ha nasharning hidi bor deb yumilib borayotgan ko'zini kattaroq ochmoqchi bo'ldi baxtiqaro direktor mu'tal sen qildingmi bu ishni xudo ursin qasam ichdi işte, o'g'ri chayqovchi sendan shubham bor til agar ustoz hozir til tortmay o'lasan baxtiqaro direktor kostyumining cho'ntagini paypaslab qoldi tatala portfelini ochdi oxiri shimining cho'ntagiga qo'l siqib te'pponcham deb baqirib yubordi turmoqchi bo'luvda munkib ketdi bodiroq ushla o'g'rini dedi yotgan o'rnida xirirllab bir nafasdan so'ng yerto'lada tomosha qilsang arziydigan mushlashish boshlandi dehqomatli pahlavon o'g'rini baxtiqaruv direktor chayqovchini peshonasi iltiroq amaki negadir omborchini bo'g'ib oldi hammasi ham garang tuzukroq mushtlashay desa bosh aylanayotgandan qo'lini ko'targani madori yetmaydi 10 minutlardan so'ng bir birlarini bo'g'ishgancha cho'zilib qolishdi baxtiqaruv direktor boshliq jinoyatchilarning eng so'nggi bazmi shu yosin bir birlarini bo'g'ish eyaklariga mush tushirish bilan yakunlandi lekin o'g'lim dovyurak yigit ekansan dedi muslim bobo jinoyatchilarni mashinaga yuklab qaytayotganimizda mana bu pahlavonning yotishini qara loqal shundan ham qo'rqmadingmi sal pa qo'rqdim ham dedim kamtarlik qilib ertasiga ertalab odil battolning yor osti xazinasidagi behisob boyliklaryu o'g'irlangan hujjatlarni ham keltirib bergach o'zim boshchilik qilgan sariq davnaqub operatsiyasini shu bilan tugatgan bo'ldim 2400 dona har xil suratlar suhbatlar yozib olingan 4200 metr lentani boshliqlarimga topshirdim tergov ishlarini mendan ko'ra o'n barobar tajribaliroq bo'lgan mayor xoliqov olib boradigan bo'ldi o'sha kuni kechga tomon idoramizning qoravolgasida qishloqqa jo'nab ketdik